Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Yana sizlar bilan Osiyo xalqaro universitetining jismoniy madaniyat kafedrasi o'qituvchisi Nuriddin Bahrojon bo'laman. Men bugun sizlarga harakatli o'yinlardan aqlni rivojlantiradigan harakatli o'yinlarni ko'rsatib beraman. Bugungi o'yinimizga kerak bo'ladi 6 ta kalso, har xil turdagi fishkalardan foydalangan holatda o'yinni olib boramiz. Bu yerda o'yin shartini sizlarga ko'rsatib o'taman. Bo'ladi, birinchi qatorda turgan birinchi kalsoning ichida 3 ta yashil fishka, ikkinchi kalsoning ichida 3 ta qizil va oxirgi 3 ta 3-chi kalsoning ichida 2 ta sariq fishka turadi. Bizlarga beriladigan vazifa bitta fishkani ko'tarib qaytib joyiga qo'yish mumkin emas. Bu birinchi shartimiz. Ikkinchi shartimiz nimadan iborat bo'ladiki, bitta kalsoning ichida 4 ta fishka bo'lib turmasligi kerak. Xuddi mana shunday holatda bo'lmasligi kerak. Bu bir. Bu ikkinchi shartimiz. Uchinchi shartimiz, eng asosiy shartlarimizdan biri, birinchi kalsoning ichidagi fishkalarning ikkinchi kalsoga, ikkinchi kalsodagi fishkalarning uchinchi kalsoga va uchinchi kalsodagi ikkitonlik fishkamiz birinchi kalsoning ichiga kelishi kerak. O'yinimiz shu tariqa davom etadi. Bizdagi ishtirokchilar sonimiz 8-tadan 10-tagacha bo'ladi. Agarda maktabda yoki bo'lmasa futbol yoki shunga o'xshab to'garaklarda o'yinchilar soni ko'p bo'ladigan bo'lsa, shunga yarasha fishkalar sonini ko'paytirib o'yinni davom ettirsak ham bo'ladi.